Man shunchaki Barsani yutqizganidan, biz endi Barsani muxlisimiz, bir kun o'zimga kelolmadi. Haqiqatdan ham Barselonani o'yini shunaqa o'yinki, man hozir bu fikrimni aytsam, hayron qolsanglar kerak, hamma har xil fikr u. Man hayron qolaman, qanaqa qilib bu komandani o'yiniga muxlis bo'lmaslik mumkin? Ya'ni man ishonmayman, mana o'sha realchilarga ham ishonmayman. Kelishadi, ha, Barselonani o'yiniga muxlis emasman desa, ishonmayman. Bu shunaqa o'yinki, bularni o'yini shunaqa o'yinki, xohlagan futbolga qiziqmaydigan odam kelib turib, haligi tiki takalari oshirib turib, baribir o'ziga tortib oladigan. Endi to'g'ri, yoshlikdan realchi bo'lib kelib, o'sha Raul davridan Zidanlarni ko'rib, bularni o uslub boshqachayu, ularga boshqa, ularga sal boshqacha tuyulishi mumkin. Lekin mana bunaqa bir xil paytlarda to'pni ushlab olib, hozir mana Yamal, o'sha Xavi, Inyesta, Messini davri, shunaqa tomonlari bor. Man rostdan ham qanaqadir Endi hammani chetida oshni ham yomon ko'radiganlar, misol uchun. Hammani fikri har xil, lekin shaxsan man chiroyli futbol tarafdoriman.